Xitoylik olimlar zamburug' mitseliyidan shikastlanganda o'zini tiklay oladigan yangi tirik material yaratdi. Xitoy Fanlar akademiyasining Shenzhen ilg'or texnologiyalar instituti tadqiqotchilari buning uchun Cordyceps militaris zamburug'idan foydalangan. Oddiy zamburug' materiallardan farqli ravishda bu texnologiyada mitseliy hujayralari tirik saqlanadi. Shu bois material shikastlanganda uning tolalari qayta o'sib, uzilgan qismlarni bir-biriga bog'lay oladi. Olimlar hatto undan keyin prototipini ham yaratgan. Tajribalar material suvni qaytarishi, o'zini tozalashi va kelajakda ultrabinafsha nurlardan himoyalanish xususiyatiga ega bo'lishi mumkinligini ko'rsatgan. Eng muhimi, material biologik parchalanadi. Tuproqqa ko'milganidan so'ng taxminan 41 kunda deyarli to'liq parchalangan. Hozircha bu texnologiya prototip bosqichida. Uning mustahkamligi, yuvilishi va uzoq muddat xizmat qilishi hali qo'shimcha tadqiqotlarni talab qiladi. AQShning Alabama shtatida olimlar mutlaqo yangi baliq turini aniqladi. Eng qizig'i, u harbiy baza ostidagi g'orda yashaydi. Bu jonzot AQShdagi g'ordan topilgan. Uning ko'zlari yo'q va tanasida pigmentlar mavjud emas. Shuning uchun baliq butun hayoti davomida xira, elektr ko'k tusda ko'rinadi. G'ayrioddiy ko'rinishi sababli unga iblis g'or balig'i laqabi berilgan. Olimlar uchun bu kashfiyot katta syurpriz bo'lgan. Tadqiqot rahbari bunda yangi chuchuk suv balig'ini topishni yirik mushuksimon hayvon turini kashf etishdek hayratlanarli voqea deb baholagan. Meksikalik ikki tadbirkor kaktusdan hayvon terisiga muqobil bo'la oladigan material yaratdi. Desert deb nomlangan ushbu material moda sanoatida sumka, poyabzal va boshqa mahsulotlar tayyorlashda qo'llanilmoqda. Kaktus qanday qilib charmga aylanadi? Deserto Napal kaktusining barglaridan tayyorlanadi. Uning asosiy afzalligi materialni ishlab chiqarishda hayvon terisidan foydalanilmasligi. Oddiy cho'l kaktusi kelajakda moda sanoatida hayvon terisiga ekologik muqobil bo'lishi kutilmoqda. Nega aynan kaktus? Napal kaktusi qurg'oqchilikka chidamli bo'lib, boshqa ko'plab ekinlarga nisbatan kam suv talab qiladi. Shu sababli uni yetishtirish resurslarni tejash nuqtai nazaridan qiziqarli yechim hisoblanadi. Yaratilgan materialdan sumka, poyabzal va turli moda aksessuarlari ishlab chiqarish mumkin.